Davom etamiz. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda 12-sentyabr, ya'ni bugun soat 24:00 dan boshlab Toshkent shahri va qo'shni viloyatlarga kirish chiqish yopilishi haqidagi turli asossiz xabarlar tarqaldi. Yo'llarimiz yopiladi. Tamam kanala. Yok. Amma öyle. Amma öyle. Ağzı erkin pasan yapılıyken. Yok be. 12. Abitken. Kiçasın. Kiçasın. Çıkışan mı? İçkişler Vazirligi matbuot xizmati rahbari Shohruh G'iyosov ushbu xabarlar haqiqatdan yiroq ekanligini ta'kidlab telekanalimizga intervyu berdi. İctimoiy tarmoqlarda 12-sentyabr kuni soat 24:00 dan boshlab Toshkent shahri va qo'shni viloyatlarga kirish chiqish yopilish haqidagi tarqalayotgan xabarlar haqiqatdan yiroq ekanligini bildiramiz. U yerda aks etgan video tasvirlarda Shanghay hamkorlik tashkiloti sammiti doirasida Samarqand shahrini aylanib o'tish yo'llarini tushuntirish ishlari aks etgan. Shanghay hamkorlik tashkiloti sammitiga doir barcha o'zgarishlarni faqatgina davlat idoralarining rasmiy manbalaridan olishingizni so'rab qolamiz.